Hurmatli vatandoshlar, azizlar, bugungi vlogimizda sizlarning e'tiborlaringizga Urganch tumanida, azizlar, 100% pishgan kartoshkadan solingan 600 kvadrat metr bo'lgan xonadon bilan ko'rsatib tanishib o'tamiz, azizlar. Gaz suvdan muammosi yo'q, bog'cha, maktab bor yanında, azizlar. Fasad qismi travertin bo'lgan, azizlar, katta hovli joy, bir qavatli plita bilan bosilgan ekan, azizlar. Endi burchakka bo'lgan цоколь qismlari мрамор lar qilingan, katta darvozalar o'rnatilgan, azizlar, kanalizatsiya ham chiqqan. Yashil hududlar ham ega oldinda. Zo'r место da joylashgan ekan. Bismillah deb hovlimizga kiramiz. Azizlar, kirgandan beri навес qilingan, aynan chiroyli qilib, azizlar, orqaga 2-3 mashina sig'adi любой turda. Oyoq tiylari burchakka, цоколь qismlari мрамор, travertin bo'lgan, fasad qismi berining yashil hududi bor. Suv счетчик qo'ygan, suv счетчик lari, водопровод gap turibdi, azizlar. Xohlasangiz скважина, xohlasangiz водопровод bor ekan, hurmatli vatandoshlar. Bening ступенька qilingan, ustlari burchakka qilingan, aynan katta bog'ini ega bo'lgan hovli joy. Chiroyli qilib aynan xili-xili mevalarni ekib, chiroyli qilib taxlab qo'ydi ekanlar, azizlar. Ekin-dikina qiziqadigan vatandoshlarimiz bo'lsa, aynan katta bog'li hovli joy sizlarni e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. Siz aynan uzumlarni ekib qo'ydilar, anjirlari bor ekan, hurmatli vatandoshlar. 600 kvadrat metrli xonadon. Bu yerda aynan yozgi hojatxonalar ham bor, azizlar. Yozgi hojatxonasi, кладовка siga ega bo'lgan hovli joy, azizlar. Ichki qismida ham, azizlar, hojatxonasi, yuvinishxonalari alohida joylashgan. Ikki zal, ikki спальня dan iborat ekan, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda gullar ham ekib qo'ydilar, roza gullarni, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda yana котёл xonasi, azizlar. Yana bu yerda котёл xonasi bo'ladi, aristonlari bor, yana demir котёл lar, gaz счетчик lari qo'yilgan. Mayda ichida qo'ysangiz ham bo'ladi, bir кладовка hisobida foydalansangizlar ham bo'ladi ekan, azizlar. Bundan, azizlar, oshxonaga kirsangizlar ham bo'ladi. Bu yerda yozgi tapchanlari bor, aynan podvalini ega. Bu yerda banka, zanga, mayda chuydalarni qo'ysangizlar ham bo'ladi. Hurmatli vatandoshlar. Keng ekan, стеллаж qilingan, hurmatli vatandoshlar. Bundan zalga kirsangizlar ham bo'ladi, bu yana oshxona. Xohlasangiz bu divarni olib tashlab, bu yandan zalni katta etib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Tapchanni olib tashlab, tapchanni bu yoqlarga o'tasangizlar, ajoyib katta zal bo'ladi. Bu yoqda eshikni beklab tashlab. 600 kvadrat metr. Azizlar, dokumenti taq, 100% pishgan kartoshkadan. Hurmatli vatandoshlar, plita bilan bosirilgan. Ajoyib mustahkam solingan xonadonni ko'rsatib o'tyapmiz. Bu yerda козырёк lar qilingan. Azizlar, Bismillahirrohmanirrohim deb ichki qismiga kiramiz. Kirgandan koridor joylari, hurmatli vatandoshlar, oyoq teglari taxta pol, fonda chap tarafimiz oshxona qismi, zali, keyin to'rda yana bir zal, keyin ikki спальня siga ega bo'lgan hovli joy. Bu yerda yuvinishxona, keyin hojatxonasi ham отдельно joylashgan. Kirgandan o'ng tarafimizda раковина si, kafellar qilingan, azizlar. Bu yerda прихожка место lari bo'ladi, azizlar. Endi oshxonasini ko'rsatib o'tsak, ayollarimiz uchun eng kerak xonalardan birsi. 4'ga 4 размер larda, 4,5 4,5 shundan chiqib boradi bir премиальный. Endi o'zingiz ko'rib olaverasizlar. Bu yerda keyin mashina toshish ham bor ekan, azizlar. Кухня mebellarni chiroyli qilib jo'ttirsangizlar, azizlar, katta oshxona aynan. Bemalol bu tarafda ovqatlanish sharoitlarini qilib, televizorlarni o'rnatib, shu yerda oila davrasida ovqatlanib, televizor tomosha qilsangizlar ham bo'ladi. Bu tarafimiz yana ko'rsatib o'tganimiz, azizlar, bog' qismidan chiqasizlar, tapchan tarafi. Bundan zal qismidan ham kirsangizlar bo'ladi. Ayrim jihozlari qoladi, ayrimlari ketadi ekan, azizlar. Kelganda mulk egasini o'zlari bilan gaplashib, savdolashib, novi qoladi, novi ketishini ham so'rab olsangizlar bo'ladi. Bu yerimiz yana, azizlar, zal qismi bo'ladi. Bir 5,5mi, 5,5mi, 5,5 5mi shundan chiqib boradi, azizlar. Zalimiz ham keng tushgan. Fonda lyustralari bor, bu yerda televizor zonasi, registrlari qo'yilgan, oyoq tiylar taxta pol. Ajoyib xonadon ekan, azizlar, bir ozgina qarash kerak. Освежить qilib, kirib yashasangizlar bo'ladi, azizlar. Bu yerimizda yuvinish xonasi. Ne? Yuvinish xonasi kafeldan chiqqan. Bu yerda kiyim mashina toshishalari, katta vannalar qo'yilgan. Suv, свет, gazlari gap turibdi. Bu yonimizda hojatxonasi. Azizlar, hojatxona kafeldan chiqqan, suv nasos qo'yilgan. Раковина si ham bor, azizlar. Bu tarafimizda esa спальня qismi, hurmatli vatandoshlar. Bu yerimiz bir 4'ga 4,5 размер larda chiqib boradi. Katta спальня ekan, fonda aynalar ham katta plastik ramlardan ham решётка qilingan, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib bir xonadon ekan. Katta kvadrat metrli. Hovlicha kerak degan vatandoshlarimiz eng zo'r variantdan birisi chiqdi. Bu yerimiz ham 4'e bir 3,5, 3,60lar chiqib boradi, hurmatli vatandoshlar. Fonda ining bu yerimiz ham aynalar, katta aynalardan plastikli registrlari bor. Hurmatli vatandoshlar, eshiklar ham oppoq eshiklardan ekan. Bu yon tarafimizda ayollarimiz uchun отдельный mehmonxonasini ega bo'lgan xonasi bor inangizda. Yerimiz 3,5 bir 5,5, 5,60 arqayin chiqadi. Fonda pardalar osilgan registrlari bor. Hurmatli vatandoshlar, xonadonimizni orientirni местоположение sini tushuntirib o'tsak, Urganch tuman G'ayu ferma ko'chada, hurmatli vatandoshlar, bir qavatli 600 kvadrat metr bo'lgan xonadonni e'tiborlaringizga havola qilib o'tdik. Narxi 750 million so'm. Kelishadigan yeri bor. Kelib, ko'rib, ustida savdosini qilib olsangizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Dokumenti taq 100% pishgan karvishdan plita bilan bosirilgan, azizlar. E'tibor qiling, plita bilan bosirilgan ko'rinib turibdi o'zi. Shunday ajoyib xonadonni birgalikda ko'rib chiqdik, azizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Ekranda sizlar uchun обязательно nomerlarimizni qoldiramiz batafsil ma'lumot uchun. Qo'ng'iroq qilsangizlar, прямой mulkiyasini yoniga olib kelamiz. O'zlari bilan savdolashib, kelishib olsangizlar bo'ladi, azizlar. Narxini yana bir takrorlab o'tamiz: 750 million so'm, kelishadigan yeri bor. Dokument 100% taq holatida, azizlar. To'g'ri adlansa o'tadi. Azizlar, kanallarimizga obuna bo'lib, videolarga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ham kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib borasizlar, joylarimizga baho berib, nechik joylar kerak bo'lsa ham yozib qoldirsangizlar, shunning joylarni qo'ldan kelgancha e'tiborlaringizga taqdim qilib boraveramiz, hurmatli vatandoshlar. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz.